keling birgalikda yurakdan keyingi yuklamani ko'rib o'tamiz avvalgi darsimizda biz yurakdan oldingi yuklamani ko'rib o'tgan edik va unda biz bu da, va va hacimden, a, oh şaş, a, mana bu x y o'qlari yordamida bosim va hajm o'rtasidagi munosabatni ko'rib o'tgan edik bu gal ham xuddi o'sha bosim va hajmdan foydalanib yurakdan keyingi yuklamani ko'rib o'tamiz chunki ular bir biriga juda ham o'xshash mana demak bosimni yozib oldim va mana bu yerda esa hajm hajmni millimetr millilitrda darvoqe ifodalaymiz demak xuddi o'sha ya'ni yurakdan oldingi yuklamani topishimizda mana bu egri chiziqni tasvirlagan edik yana o'sha igri chiziqni chizib olaman va nomlagan edik uni diastola oxiridagi demak bosim va hajm o'rtasidagi munosabat bu gal yana bir igri chiziqni qo'shamiz bu suratimizga e, mana demak u mana bu yerdan taxminan boshlanadi va yuqoriga tomon yo'naladi endi bu chizmani ham ya'ni mana bu chiziqni ham nomlab olishimiz kerak bu sistola oxiridagi demak bosim va hajm munosabatlari darvoqe bu davrlarda yurak mushak qavati ikki xil holatda bo'ladi diastola oxirida u bo'shashgan demak yozib olamiz bo'shashgan holatda bo'ladi ssta oxirida esa u qisqargan holatda bo'ladi demak qisqargan endi mana shu ikkala chiziqni birlashtiramiz qanday qilib mana da. bu halqa yordamida taxminan mana shu yerlardan demak pastga qarab diastela davri boshlanadi va bu davrda yurakning chap xorinchasi qonga to'la boshlaydi va u qisqarish davrini mana nihoyat boshladi bosim oshib boryapti va mana bu yerda kelganda endi qonni haydash davri yoki qonni otib berish davri mana nihoyat bu ikkala chiziq o'rtasida halqa hosil bo'ldi endi mana bu yerda biz keyingi yuklamani qanday topish kerakligini ko'rib o'tamiz dastavval mana bu keyingi yuklama deb yozib olaman demak keyingi yuklama nimaga teng xuddi oldingi yuklamadek bu ham chap qorinchaning devor stressiga teng demak chap qorincha devor stressiga teng lekin oldingi yuklama ya'ni oldindan yuklama u chap qorinchaning diastli oxiridagi devor stressiga teng edi bu gal esa devor stressi bu haydash davriga teng demak mana bu yerda yozib olamiz keling qavs ichida yozamiz demak haydash davri deb haydash davri diastola oxiri ma'lum bir nuqtaga teng edi ya'ni mana shu nuqtani biz diastola oxiri deb olar edik lekin haydash davri mana bu yerda ifodalanishi kerak uni mana bu tariqa chizib olamiz mana bu ma'lum bir davr bu yerda ma'lum bir nuqta yo'q ya'ni aniq bir nuqta yo'q ko'rib turganingizdek mana qizil bilan bo'yab qo'ydik ichini i̇şte, mana mana shu davr haydash davridir demak keyingi yuklama chap qorinchaning devor stressi bu esa haydash davriga to'g'ri keladi endi mana shu yerda devor stressi formulasidan foydalanib biz hisoblab chiqamiz keyingi yuklamani demak biz uchun kerak bo'lar edi laplas formulasi unga Dem ko'ra demak devor stressi teng bosim ko'paytirilgan radiusga va taqsim ikki ko'paytirilgan wga edi va albatta bu yerda mana bu uh, qisqagina qilib haydash davri deb belgilab olishimiz kerak ya'ni mana shu davrga teng bo'lgan mana shu davrdagi ko'rsatkichlar albatta haydash davri endi bizga mana bu radius noma'lum demak radiusni topib olishimiz kerak ya'ni xuddi o'sha formuladan foydalanib radius teng demak uch ildiz ostiga uch ko'paytirilgan hajm va to'rt pi yozib olamiz va qo'shilgan devor qalinligi va qavsni yopib qo'yamiz taxminan yetmish kilogram odamda uning qalinligi ya'ni chap qorincha devor qalinligi bir santimetrga teng albatta bu ko'rsatkich juda ham qulay biz uchun hozir demak bu yerdagi hisob uh, kitoblarga ko'ra ya'ni hajm bor bizda albatta mana bu yerda uh, va undan foydalanib biz radiusni topib olishimiz mumkin demak biz bosim va hajmni mana bu chiziqlarda belgilab olamiz dastavval keling mana bu nuqtani mana bunday ya'ni eng yuqori nuqta mana bu joyni belgilab oldik va bu bir yuz yigirmaga teng va mana shu mana bu belgilab olgan nuqtamizni to'g'ri pastga tomon yo'naltiramiz va bu yerda hajm yetmish besh millilitrga teng demak ko'rsatkichlar bizga ma'lum bo'ldi endi mana shu formuladan foydalanib bosimni o'z o'rniga qo'yamiz va radiusni o'z o'rniga qo'yamiz lekin mana bu yerdagi yetmish besh millilitr hajm ildiz ostidan chiqqandan so'ng juda ham kichik ko'rsatkichga ega bo'ladi bu degani radius deyarli mana bu formulaga ta'sir etmaydi demak belgilab olamiz radius va devor qalinligi chunki mana bu bir santimetrga teng edi mana bu tenglamaga ya'ni tenglikka u darajada ta'sir ko'rsata olmaydi biz uchun muhim bo'lgan ko'rsatkich bu bosimdir ya'ni bosimning o'zgarishi devor stressini keskin o'zgartiradi va biz devor stressi yordamida mana bu chap qorincha devor stressini topyapmiz va uning yordamida esa keyingi yuklamani demak bizga keyingi yuklama ma'lum bo'ldi u nimaga bog'liq ekan devor stressi va bosim o'rtasida proporsionallik bor bu degani keyingi yuklama qisqa qilib yozamiz keyingi yuklama proporsionaldir bosimga ya'ni bosimning o'zgarishi keyingi yuklamani o'zgartiradi mana shu ma'lumot biz uchun mana bu yerdagi qiyinchilikni bartaraf etadi ya'ni biz faqatgina bir nuqtani topdik mana bu formula yordamida lekin bu yerda bir nechta nuqtalar bor chunki bu bir davr mana bu yerdan boshlanib mana bu yerda tugayapti va bu yerda bir nechta nuqta bor va bularning har biri keyingi yuklamani izohlaydi va buni e, topishimiz uchun oddiygina yo'l ya'ni mana shu yerdagi bosimni topsak biz keyingi yuklamani hisoblab chiqqan bo'lamiz demak mana shu holatni ko'rib o'tamiz ya'ni bosimni o'zgartirish orqali biz keyingi yuklamani qay darajada o'zgarganligini ko'rib o'tamiz keling dastavval mana bu yerda boshqa bir halqani hosil qilamiz demak mana u ham yuqoriga ko'tarilib qisqarish davri va nihoyat qonni haydab berish davri va albatta bu davrni qizil bilan mana bu tariqa ya'ni qizil rang bilan mana bu tariqa ajratib olamiz demak mana shu davrga e'tibor qarating ya'ni yuqorida mana bu bir yuz yigirma bosimda mana bu nuqtada edi bu gal esa u pastroqda joylashdi ya'ni keyingi yuklama mana bu ikkinchi halqamizda kichik ko'rsatkichga egadir endi yana bir uchinchi halqani hosil qilamiz bu gal bosimni yana ham yuqoriga ko'taramiz ya'ni mana bu nuqtadan ko'ra va mana diastela davri qonga to'lish davri va nihoyat qisqarish davri boshlandi va qonni haydab berish davri mana nihoyat endi uni ham belgilab olishimiz kerak mana bu joyni demak unda ham belgilab olishimiz kerak mana nihoyat qizil bilan belgilab chiqamiz va bu ya'ni haydash davri endi avvalgi bosimga ya'ni bir yuz yigirma deb belgilab olganimizda mana bu nuqtaga teng bo'lgan edi keyingi yuklama bu gal esa u yuqori ya'ni ancha yuqori mana shu yerda bir holatni izohlab o'tishimiz kerak agarda aortadagi bosim bizga ma'lum bo'lsa bu degani chap qorinchadagi bosim unga teng degani demak chap qorinchadagi bosim unga teng albatta bu mana bu haydash davrida bu ham haydash davrida qisqa qilib tushuntirib o'taman chap qorinchadagi bosim qachonki aortadagi bosimga yetib borganda aorta qopqoqlari ochiladi agarda normal ishlab turgan avorta qopqoqlari bo'lsa ya'ni insonda qopqoqlar bilan bog'liq patologiya bo'lmasa o'shanda chap qorinchadagi bosim avortadagi bosimga yetganda bu qopqoqchalar ochiladi endi mana shu yerda biz bosimni qanday o'lchashimiz mumkin ya'ni avortadagi bosimni biz odatda yelka arteriyasidan hammaga ma'lumki yelka arteriyasidan biz bosimni o'lchaymiz e, albatta sistola va diastola davrlarga mos bo'lgan bosimni o'lchaymiz bu qanday topiladi mana bu eng yuqori nuqtaga e'tibor qarating mana shu yerda biz sistolik bosimni belgilaymiz demak yozib olamiz sistolik qon bosimi qisqa qilib yozdim mana bu davr esa ya'ni qonni haydab berish davri boshlanish nuqtasida biz diastolik bosimni o'lchaymiz demak yozib o'tamiz diastolik qon bosimi albatta yelka arteriyasidan o'lchaganimizda demak odatda mana shu ko'rsatkichlarga teng bo'ladi qisqa qilib tushuntiramiz ya'ni bosim asosiysi bosim u yordamida biz keyingi yuklamani topib olyapmiz qanday qilib devor stressini hisoblash yordamida devor stressi demak proporsionaldir bosimga va devor stressi ya'ni chap qorinchaning devor stressi bu keyingi yuklama bilan tengdir demak keyingi yuklamani baholashimiz uchun biz shunchaki biz sistolik bosimni o'lchasak yetarlidur